Aksar qarovling. Assalomu alaykum aka, xush kelibsizlar, xizmat. Anu orqadagi o'tirgan odam nima qilyapti? Aka, shunaqa zo'r ovqatimiz bor, baqirtiradiganlar. Ha, manga ham bitta olib kelingchi. Mana aka, jonisi qo'ling bo'lsin, hamska deganimiz tayyor bo'ldi. Afsan qarovling. Labay akasi. Man ovqatlaringiz yaxshi-yu, nimagadir baqirtirmayapti de. Baqirmayapsizmi? Hozir baqirtiramiz akasi. Qani oling aka, endi baqirmaysan bilmadim. Baqirmadimi? Baqirmadingizmi? Hozir baqirtiramiz aka. Voy! Aka, buni yesangiz aniq baqirasiz. Maxsus iligili somsa. Bedana tuxumlari, qazilari, haqiqiy quvvat darmondori shu yerda. Yo'q, baqirmadim. Baqirmadingizmi aka? Endi baqirasiz. Qo'y oyoqlar akajonim, bu ham ilikli qarang. Oh, oh, oh. Oling, oling. Akajonim, ey, ana endi baqirasiz. Qo'yni, bo'yni. Oh, oh, oh. Qani, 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 ochsinlar og'izni, og'izni qani. Oppa, qani, qani, qani. Effekt zo'r, lekin baqirtirmayapti de. Ovqatlaringizga gap yo'q, shirin mazali cho'tki chiqibdi. Lekin baribir baqirtira olmadi-de. Boring, shotni olib keling. Mana akasi hisob. Voy! Voy!